Redmi telefonlarda juda ham foydali bir funksiya bor, lekin bu funksiyadan ko'pchilik foydalanmaydi. Videoga bittagina like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Hozir shu funksiyani ko'rib chiqamiz. Buning uchun telefoningiz sozlamalariga kirib, pastga tushib, qo'shimcha sozlamalariga kirib, sensor yordamchisiga kirib, sensor yordamchisini yoqasiz va pastdagi yorliqlarni tanlashga kirib, bu yerdan o'zingiz xohlagan funksiyalarni yoki ilova dasturlarni tanlaysiz va bu yerdan chiqib ketasiz. Afzal ishoralarga kirib, bu sizda surishda turgan bo'lsa, bosishga o'tkazib qo'yasiz. Endi telefoningiz chetida paydo bo'lgan bu belgini bosib, xohlagan funksiyangizdan tezlik bilan foydalanishingiz mumkin. Masalan, men tezlik bilan nimandir yozib olishim kerak bo'lib qolganda yoki nimandir tarjima qilishim kerak bo'lib qolganda bu funksiya men uchun juda ham asqotadi.